Assalomu alaykum hamyurtlarimiz, Bunyod Bekuz kanali a'zolari, hurmatli obunachilarimiz, mana hammalaringni oilalaringga barakatli kun tilagan holda bugun Andijon viloyati Asaka tumani O'zbekiston chorva mol bozori narxlarini ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Hafta kuniga payshanba 18-yanvar. Videolarımızda hata ve kendilikler bulsa aldığından ödül sürerimiz. Kanunda başladık. Hakan, selamun aleyküm. Hakan, kaçtı bözeyken bu? Hakan'dı. Andijon'da Hakan'la bözeyken. Narkın ne kuldu yapsa ki? 9 milyon 500 bin son. Hakan'ımız narkı hata yaptı. Hakan'la bözeyken. Yaşları kanakayken hake bunu? Endi bir yaşardan o'tgan bo'zagimiz. Ko'rib qo'yinglar, hurmatli obunachilar. Aka, bozorimiz pul berdi bunga. 86 ber. 8 million 600 ming so'm. Hozir bozorimiz pul berib turib ketgan. Aka, bozoringizni bersin. Mana navbatdagi shved buqalarimizni ham ko'rib qo'yinglar. 2 dona shved buqalarimiz bor ekan, aytdi. Aka, bular narxi necha puldan deyapsiz? 9'dan deyapman. 9 milyon so'mdan akamiz baho aytayapti ekan. Aka, bu yoshlarga yetgani? Yo'q, yetmagan. Hali bo'zaymi? Yoshlarga yetmagan bo'zalar ekan. Qirg'izistonniki? Qirg'izistonni buqalar ekan. Bozorni bunga 8 beryapti, 17 beryapti. Onisiga 8 million beryapti ekan, buniga 7 million 500 ming so'm beryapti. Aka, bozoringizni bersin. Hurmatli obunachilarimiz, mana navbatdagi Eston buqamizni ham ko'rib qo'yinglar. Aka, narxi necha pul deyapsiz? 77 qilishyapti. Ta, o'zi necha pul? 8.5 million kamim. 8 million 500 ming so'm akamiz baho aytayapti ekan. 7 million 700 ming so'm pul beryapti ekan. Yoshlari shu 1 yashardan o'tgan buqamiz. Aka, bozoringizni bersin. Sog' bo'ling. Hurmatli obunachilarimiz, mana bozor bo'lib turgan joylaridan narxlar. Aka, necha pul beryapsiz? 86. Mana pulni olyapman hozir. Qaysi birini? Bering. Mana beriga buqamizga 8 million 600 ming so'm hozir bozorimiz. Pul berib turibdi. 8 million 600 ming so'm shu 1.5 yashar atrofida. Akalar, bozoringlar bersin. Hurmatli obunachilarimiz, mana navbatdagi buqalarni ham ko'rib qo'yinglar. Do'stim, necha pul deyapsiz? Aka, bunga necha pul narx aytyapsiz? 8.5 million deyapman, kami bor so'rovlar 7 million 300 ming so'da bo'lyapti. 8 million 500 ming so'm narx aytib turibdi ekan. Hozirgi savdosi 7 million 300 ming so'm bozorimiz pul beryapti. Savdo bo'lib turgan joylarida. Do'stim, bozoringizni bersin. Bunyod Bekuz. Akalarimiz savdo qilib turgan joylardan bitta ko'rib qo'ylar. Aka, necha pul berdingiz? 80 million. Mana shu asha buqamizga 8 million 400 ming so'm bozorimiz hozir pul berib turibdi. Ko'rib qo'ylar. Savdo bo'lib turgan joylaridan. Navbatdagi qirg'iz buqalarimiz ham ko'rib qo'ylar. Quloqlarida enlari bor qirg'iz buqalarimiz ekan. Aka, bularga necha pullar narx aytyapsiz? 21 21 million so'm akamiz baho aytyapti ekan. 21 berishyapti bunga? Savdosi. Ha, 21 million so'm akamiz baho aytyapti ekan. Necha pul berishyapti? 19 million so'm hozir bozorimiz pul berib turibdi ekan. Aka, qiziqadigan obunachilarga bunaqa qirg'izlardan ko'pmi? Nomer qoldiraveramizmi? Nomeringizni ayting. 99 li 113 97 19. Qiziqadigan obunachilarimiz bemalol chiqib ko'rasizlar. Akalarimizda doimiy bor ekan. Ko'chatlarda ham zo'rlari. Aka, arzonroq qilib berasiz, Bunyod Bekuzdan deyishadi. Bo'pti, aka, bozoringizni bersin. Navbatdagi buqamizni ham ko'rib qo'yinglar. Arqa keti butun variantlaridan. Aka, narxini necha pul deyapsiz buni? 10 million deyapti. 10 million so'm akamiz baho aytyapti ekan. Aka, bozorimiz pul berdimi? Necha pul berishyapti? 8.5 millionga do'xtir.
Hozirgi savdosi 8 million 500 minggacha savdosi bo'pti. Orqa oldilari ham kelishgan. Hamma yo'llari joyida. Hurmatli obunachilarimiz ko'rib qo'ying. Aka bunaqa bozorlardan ko'pmi sizlar? Nomer qoldiraveramizmi aka? Nomer? Buni bugun sotib yuborar ekan akamiz. Aka bozoringizni bersin. Navbatdagi qirg'iz buqalarimizni ko'rib qo'ylab, bir shu yoshlari 1.5 yashardan o'tgan. To'g'ri buni narxini nech pul deyapsiz? 11 million 500 ming so'm. Akamiz pul aytayapti ekan. Aka bu Qirg'izistonni qaytini moli. Bishkekmi? Olaqo'rg'on degan joyni buqasi ekan. Ha. Bozorimiz pul berdimi? Nech pul berishadi? Hozirgi savdosi 10 million 500 ming so'm. Bozorimiz pul berib turibdi. Bu bo'ylari 1.20 yil ustida chiqadi. Mana ko'rib qo'yinglar. Akamiz bermadi. Aka bozoringizni bersin. 11 million so'mga bo'lsa berib yuboramiz deyapti deb turib ekan akamiz. Lekin novosi sifatlari hamma yo'llari joyida. Albatta bu qamizni ko'rib qo'yinglar. Hozirgi savdo bo'lib turgan joydan ekan. 8 million 900 ming so'm bozorimiz pul beryapti. Shu bo'ylari 1.25 atrofida chiqadi. 1.25 pul ustida. Navbatdagi buqamizni ham ko'rib qo'yinglar, hurmatli obunachilarimiz. Ko'chat buqa ekan. Narxini nech pul deyapsiz buni? 11 million so'm akamiz baho aytayapti ekan. Boshlari shu 1.5 yashardan o'tgan. Bozorimiz pul berdimi? Bozor 9 million qilgan. Bu hozir shu bozorda 9 million so'm bozorimiz pul berib turibdi ekan. Bozoringizni bersin. Mana navbatdagi buqamizni ham ko'rib qo'yinglar. Mana akamiz so'rab turibdi ekan. So'rab turgan joylarida. Bular nech puldan deyapsiz? Bular 21 deyapsiz. Jupiga 21 million so'm so'rab turibdi ekan. Bozorimiz pul berdimi? Yo'q, beryapti ikkalasiga. Bittasini sotib oldi. Ha. 28 beryapti, bittasini 10 million 200 ga sotib oldi. 10 million 200 ming 28 million so'm pul bo'lgan ekan, yonida bitta sherigi bor ekan, uni sotib yubordi. Hali bularga addeni savdosi bo'lmadi. Qiziqadigan obunachilarimizga nomer qo'yib ko'ramizmi hozirgi? Nomeringizni ayting. 88 88li. 978 0079. Qiziqadigan obunachilarimiz bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Doimiy bo'ladi hojiga bunaqalardan sizda. Doimiy bo'ladi. Doimiy bo'ladi. Ko'chatlari ham hamma yo'llari joy. Mana ko'rib qo'yinglar, yuvoshliklari ham yuvosh. Mana oldi holatlardan ham ko'rib qo'yamiz. Hojiga bozoringizni bersin. Hurmatli obunachilar, mana savdo bo'lib turgan joylardan ko'rib qo'yinglar, 10 million 700 ming so'm. Barakasi nechib bo'ldi? 12 million. 12 million so'm baraka bu. Ko'rib qo'yinglar, hurmatli obunachilar. 12 million bo'ldi. Mana ko'chati joyida, shoq variantlardan ham bir ko'rib qo'yinglar, hurmatli obunachilarimiz, hamma yo'llari joyida. Aka narxini nechib bo'lyapsiz buni? 11 million 500 ming so'm akamiz narxi aytayapti. Ammo novos jonivor rasa shoq ekan. Bozorimiz pul berdimi aka? 10 million 200. Hozirgi savdosi 10 million 200 ming so'm bo'lyapti. Ko'chatlari joyida mana hurmatli obunachilarimiz ko'rib qo'yinglar. 10 million 200 ming so'm. Aka bu shetda mesli bo'zaylar ha? Mesli buqalar ekan mana. 10 million 200 ming so'm. Aka bozoringizni bersin. Hurmatli obunachilarimiz, mana savdo bo'lib turgan joylaridan ko'rib qo'yinglar. Ko'rib qo'yinglar. Ko'rib qo'yinglar, hurmatli obunachilarimiz, savdo bo'lib turgan joydan. Hozirgi bahosi jupiga 19 million so'm pul berishib turibdi ekan, hurmatli obunachilarimiz. Akalar bozoringizni bersin. Hurmatli obunachilarimiz, mana ko'rib qo'yinglar. Aka nechib bo'libdi? Aka nechib bo'ldi? 11 million 200 ming so'm bo'libdi obunachilarimiz. Yo. Navbatdagi buqalarimizni ko'rib qo'yinglar, hurmatli obunachilar. To'g'ri bularga nechib pul narx aytadi? 8 million 500 ming so'mdan to'g'amiz narx aytib turibdi ekan. Bozor pul berdimi? 4.5.
14 milyon 500 bin so'mdan pul ber, 7 milyon 250 bin so'mdan bozorimiz pul beryapti degan. Bugungi bozor ozgina arzonroqmi? Yaxshi yo'lida. Ko'z tegmasin bozorlarimiz sal haqiqatga. Aynen, toqa bozoringizni bersin. Hurmatli obunachilarimiz, mana ko'rib qo'yinglar, 8 million 500 ming so'm savdosi bo'lib turibdi ekan. Navbatdagi buqamiz 8 million 500 ming so'm berishyapti. Aka bozoringizni bersin. Hurmatli obunachilarimiz, ko'ringlar, 7 million 600 ming so'm akamiz pul berib turibdi ekan. 7 million 600 ming so'm savdo bo'lib turgan joylaridan. Ana ikkita savdo bo'lib turgan joydan 13 million 400 ming so'mga so'rab turibdi ekan. 13 million 400 ming so'm. 13 million 400 ming so'm. Qana olaman endi? Turibdi ekan. Ko'rib qo'ylar. 13 million 400 ming so'm. Mana ko'rib qo'ylar 11 million 800 ming so'm bo'libdi. Hurmatli obunachilarimiz, mana ko'rib qo'ylar navbatdagi bu yosh buqalarimizni. Aka bu shetni mesli buqalar ha? Ha, mesli. Shetni mesli buqalardan ekan. Ko'rib qo'ylar, oltinshoq, oq quloq. Buqalar. Nech puldan aytyapsiz bularni? Shu novvosimizga 9 million so'm baho aytyapti ekan. Bunisigachi? Nech puldan? 1 2 3 ta buqamizga 9 million so'mdan narx aytib turibdi ekan. Mana uchovigachi? 8 milyon 200'den mi? 8 milyon 200 milyon sonundan daha açıp durup geçiyor. Dostları süper yer meşerlerine tutuyor. Kız kadıgen abunacılarımızın numarı kaldırı oranımız mı? Kaldırı oranımız. 90 törlü. 438. 438. Traktör 22. Traktör 22. Bozorunuz ne için verdi şimdi size? 8 milyon 300 milyon son verip. Bunu size açtık. Bunge 8 milyon 500 milyon son verip de. Görüp böyle. Anlı yolları tutun. Biru 20'ye yakın bu kalanımız. Bunu size ne için verdi? 84, 83. 84, 83. Geçe saldası. 76 kalı yaptı. 71 kalı yaptı. Bunu 7 milyon 100 milyon kalı yaptı. 7 milyon 600 milyon son. Pazarımız pul verip durup. Özümüzü caydara bu kalan. Pazarınızı versin. Kızgadın abunacılarınız alakaya çıkarsalar nömerlerini kaldırıp koyduk. Navbatdagi ko'chat bu. Ko'chat buqalarimizni ham ko'rib qo'yinglar. Aka necha puldan narx aytyapsiz bularga? 10 dagi. 10 dagi. 10 yarimdan deyapmiz. 10 dan. Reklama uchun. Bo'ldi, bo'ldi. 10 million so'mdan narx aytyapti ekan bozorimiz. Harakasiga o'tib beramiz xudo. Xudo xolasa. Mana mol bozordan ham keldi mana. Assalomu alaykum. Ha, keladi xudo xolasa. Aka bozorimni pul berdim bularga. Ne yaptı? Ne iş pul veriyorsun? Yani atrofda. Bugünü kamroq. Bana 9 yarım geçe oldu mu sadoz? 92. Bana 9 milyon 200 bin son. Paramız pul veripti. Üstüge 9 milyon 500 bin. Üstüge 9 milyon 200 bin son. Pazarımız pul verip durup değil. Ake pazar ileride versin. Hazır, numar ileride kaldıramız ake. Ake bu maşetli şetli bozarlar ha? Yok kırgız mı? Doimiy bo'laman deb turibsizda. Nomeringizni ayting. 97lik. 97lik. 991. 7400. 7400. Qiziqadigan obunachilarimiz bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Akamizlarimizda doimiy bor ekan. Yozdirmadingiz. Hurmatli obunachilarimiz, mana savdo bo'lib turgan, so'rab turgan joylardan videoga olib qo'yamiz. 5.5 6 oylik bo'zak ekan. Aka, shu yerda bo'zak mesni ha bu? Mesni buqalar ekan. Nech pul berishyapti akalarimiz? 81 berishdi. 8 million 100 ming so'm. Hozir bozorimiz pul berib turibdi ekan. Aka, bozoringizni bersin. Barchalaringni chorvalaringga baraka tilagan holda bugungi videomizni yakunlaymiz.